Söyle Qora Dengiz serialida Nafas rolini ijro etib kelayotgan aktrisa Irem Xelvacı oğlu 1990 yıl 2 fevral kuni Germaniyada tug'ilgan. U o'zi aslida Turkiyaning Anqara shahrida istiqomat qiladi, lekin ko'p yillar davomida Germaniyada yashab kelgan. Teatr va musiqaga qiziqqanligi sababli Irem Turkiyaga qaytishi bilan Müjdat Gezen nomli konservatoriya va san'at institutini bitirgan. Institutni bitirganidan so'ng o'zining birinchi rolini Behzat serialida ijro etgan. Ushbu serialdan so'ng aktrisaning kinolarda rol ijro etishi ko'paya boshlagan. Irem Xelvacı oğlu Muhtasham 100 yil, Qashqirlar makoni, Güneşning qizlari seriallarida rol ijro etgan. Iremning yoshligi juda aktiv tarzda o'tgan. U milliy o'yinlarda ishtirok etgan, voleybol komandalarida g'alaba qozonib yurgan, rassomchilik kurslariga ham qatnashgan. Hozirda Irem Xelvacı oğlu 28 yoshda. U sport mashg'ulotlariga borishga qiziqadi. Shaxsiy hayotiga keladigan bo'lsak, Irem hali erga tegmagan. Hozirgi paytda esa Irem Xelvacı oğlu So'yla Qora Dengiz serialida Nafas rolini ijro etib kelmoqda. Ushbu serialning yana qaysi aktyorlari haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchisiz? Bu haqda kommentariyalarda yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.